dehqon va fermer xo'jaliklari diqqatiga mavsumiy agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishda magistral elektr tarmoqlarining muhofaza zonasiga oid talablariga qat'iy rioya qiling. Eslatib o'tamiz, magistral elektr tarmoqlariga tutash hududlarda, shu jumladan yuqori kuchlanishli podstansiyalar yaqinida chiqindilarni to'plash hamda olov yoqish taqiqlanadi. Shuningdek, elektr uzatish havo liniyalari simlariga va tayanchlariga begona predmetlarni tashlash, otish, tayanchlarga chiqish qat'iyan man etiladi. Ustunlarning tarkibiy qismlariga shikast yetkazish, ularning metal qismlarini yechib olish, mustahkamligiga putur yetkazish, shuningdek, tayanch ustunlari atrofini kovlab yumshatish qonunchilikka zid hisoblanadi. Muhofaza zonasida tadbirlar o'tkazish, ko'chma savdo rastalarini joylashtirish, chiqindixona tashkil etish, yoqilg'i moylash materiallarini tashlash, saqlash yoki ularni quyishni amalga oshirish taqiqlanadi. Unutmang, hayot xavfsizligi qoidalariga rioya etish salomatlik va mehnat samaradorligi garovidir.